Statistika ma'lumotlariga qaraganda Singapur dunyodagi eng qimmat shahar hisoblanadi. Singapurga tashrif buyurish nafaqat qimmat, balki juda ham murakkab proseslardan iborat. Assalomu alaykum, men ismim Sherxon, ATR Brothers kanalidan. Xabarlar bor, biz akukalar butun dunyo bo'ylab sayohatga chiqqanmiz va sayohatimiz davomida sizlar bilan qanday qilib arzon sayohat qilish mumkinligini ulashib borishni ham niyat qilganmiz inshaalloh. Demak, hozir aytib o'tganimda Singapur dunyodagi eng qimmat shahar. Xo'sh, eng qimmat joyda ham arzon sayohat qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Faqatgina siz shunday sayohat qilishga tayyor bo'lsangiz. Chunki agar siz arzon sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, 5 yulduzli mehmonxona yo'lda turasiz, umuman mehmonxona degan fikrni miyadan chiqarib tashlashga to'g'ri keladi. Chunki mehmonxonalar odatda juda ham qimmat bo'ladi, ularning o'rniga hostel, guest house yoki bed and breakfast deb nomlanadigan turli xil yotoqxonalarda qolishlar kerak bo'ladi. Va aynan bugungi videoda men sizlar bilan dunyodagi eng qimmat shahar Singapurda topgan eng arzon hostelimizni tanishtirib o'tmoqchiman. Tayyor bo'lsanglar, demak boshladik. Birinchi o'rinda hostelning nomi ko'rib turganingizlarda Space Pot. Oti Space Pot at Levander. Bu joyda online saytlar hammasida, booking.com, Agoda, Hostel World hammasida topishlar mumkin bo'ladi. Manzili bo'lsa, juda ham sentrda ham emas, juda ham chekka joyda ham emas. Shu eng mashhur binosi bor-u, Singapur Marina Bay Sands mehmonxonasiga yarim soatlik metroda yo'l. Metrogacha 5 minutlik peshkovnisizlar yeta olasizlar. Va atrofda turli xil supermarketlar, ovqatlanadigan joylar, hamma narsa bor. Lokatsiyasi okay, yaxshi joyda. Narxini bo'lsa, hozir aytmayman sizlarga, narxini oxirida o'zlar taxmin qilasizlar inshaalloh. Hozir bu hostel 3-etajda, 3-etaj chiqamiz. Xo'sh, kirib kelganingizda bu yerda reception sizlar kutib oladigan odam bo'ladi. Space Pod atganida nomi. Bu yerda sizlarni online zakaz qilganlar ko'rsatsanglar telefoningizlarni. Sizlarga o'z registratsiya qilib, kalitlaringizni beradi. Biz xonamiz 3-etajda, 3-etaj chiqishdan oldin sizlarga men public space haqida ko'rsatib o'taman. Xo'sh, public space degani umumiy joy. Ya'ni bu yerda odamlar bilan to'planib, choy ichib, gaplashib, suhbat qurib, yangi do'stlar ortasanglar bo'ladi. Tashqarida mana stollari bor. Mana bu yerda ham stollari bor, kitoblar mana. Hatto televizor ko'rsanglar ham bo'ladi. Bu yerda bo'lsa ozgina kichkinagina oshxonachasi bor. Bu yerda ovqat pishirsanglar bo'lmaydi, lekin suv, uni vanna mana, xaladani buni ham hamma odamlar bilan birlashib tashlasanglar bo'ladi. Asosiysi bu yerda tekin choylar va kofelar bor. Ikki mikrovannovka ham bor. Tost qilmoqchi bo'lsanglar, toster ham bor ekan. Bu bo'lsa shu etajdagi umumiy hammom va tualet. Bu yerda bitta hammom, ikkinchi hammom bitta. Hattoki fenlar ham bor ekan. Xo'sh, demak, ketdik biz xonamizga chiqamiz. Okay, bizning xonamiz 303 xona. Men 303 xona. Bu yerda ochib kiramiz. Bismillah. Ko'rib turganingizlarda, bizning xonamiz mana katta emas. Bu yerda bitta divan, bu yerda ikkinchi divan. Lekin bu divanlar bir kishilik emas. Bu yerda ikki kishi, bu yerda ikkinchi kishi yotadi. Bu bizning divanimiz. Space pod bo'lganicha oti space degani fazo degani. Shu divanlar ham shu spacega moslab qilingan, fazoga moslab. Eng asosiysi bu yerda konditsioner ham bor. Odatda hostel arzon joylarda konditsioner bo'lmaydi. Bu yerda seyf ham bor, qimmatbaho narsalar oladi. Bemalol seyfga qoldirib, ko'chani aylangan chiqib kelsanglar bo'ladi. Seyfni ochgan ham atayin kaliti bor. Bundoq qilasizlar, ochiladi, narsalar qo'yasizlar. Keyin yopasizlar. Keyin ketaverasizlar. Endi sizlarga divanni ko'rsataman. Qani kiringlar. Xo'sh, bu divan o'zi ham juda ajoyib divan ekan. Kaliti bitta qo'ysanglar, yonadi mana. Yongandan keyin bu yerda dimoxoti bor. Dimoxot ishlaydi, ya'ni havoni chiqarib tashlaydi. Bu yerda mana 100 bit qadiyon joylari bor. Bu yerda svetlarni yoqib o'chasanglar bo'ladi. Bu yerda dimoxot kontrol qilsanglar bo'ladi, qanchalik ko'p havo chiqarib tashlashligini. Bu yerda bo'lsa svetni rangini o'zgartirsanglar bo'ladi. I bu yerda bo'lsa keyin bu xonani yopib qulflab qo'ysanglar ham bo'ladi. I rahmatda mana razvedkalar ham bor. Bemalol telefoningizni, kompyuterlarni zaryadga qilsanglar bo'ladi. Mana ko'rib turganingizda xuddi fazodagi kemalarga o'xshab divan yonib turadi. Juda ham ajoyib. I bu yerda mana agar kompyuterda ish qilmoqchi bo'lsanglar, nimadir qilishlar kerak bo'lsa, bemalol kompyuterda qo'yib, zaryadga qo'yib, choy poy ichib, bemalol ishlab bitirsanglar bo'ladi. Xo'sh, biz uchun hostel kelganimizda eng muhim narsa bu tozalik. Hozircha tozalik yaxshi, sizlarga tualet bilan dushdan ko'rsatamiz. Xo'sh, bu yerda ikkita dushi va tualeti bor. Dush va tualet, bu yerda faqat tualetlar bor. Ichkari juda ham toza, mana bitta tualet ko'rishlar, dushni ko'rishlar mumkin. Mana toza. Bu yerda mana shampun bilan body wash, ya'ni shu suyultirilgan sovun desa ham bo'ladi. Shunaqa narsalar ham ichida ekan.
ajoyib o'zingizlarda shampun savlashlar shaxatamas. Bu yerda kichkina unvanim bor. Qo'l yuvadigan sovun tahoratni shettosinglar bo'ladi. Xo'sh, umumiy olib qaraganda biz shu qachonki hostel zakaz qilmoqchi bo'lsak, birinchi o'lchada nazam uchun to'lay tamom, ihonaning tozaligi, bu yerda tozaligi ham to'lay tamom ham. Juda ham ajoyib ekan. Xo'sh, men sizlarga ulashmoqchi bo'lgan hamma informatsiyani menimcha ulashib bo'ldim. Nima deb o'ylaysizlar? Endi bitta narxi nech bor? Singapurda dunyodagi eng qimmat shaharligini hisobga olib qaraganda. Videoni pauza qilib, fikrlaringizni qiziqishga kommentariyada berib ko'ringlar, topasizlarmi ekan. Xo'sh, yozib oldinglarmi? Pauza qilinglar videoni, yozinglar. Yozib olgan bo'lsanglar, bitta narxi 4 kishilik xonaniki bitta kishiga 19 US dollars, ya'ni 19 dollar AQSh dollari. Bu yerda 4 kishilik xona bor, 6 kishilik xona bor, 8 kishilik xona bor. 4 kishilik xona 19 dollar bitta kishiga, 6 kishilik xona bo'lsa 18 dollar, 8 kishilik xona bo'lsa 17 dollar. Shu o'zingizlarning tanlovlarga qarab tursanglar bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga bu video ma'qul va foydali bo'ldi. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni, kommentariyada izohlar qoldirishni va do'stlar bilan ulashishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan ko'proq sayohat qilib, foydali ma'lumotlar bo'lishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat ko'rganlar uchun, sizlar bilan Sherxon ATR Brothers kanalidan. Assalomu alaykum.